Robin o'lsan kim yig'ladi degan bir juda chiroyli bir hayotiy bir voqeasi bor. Aytadi, janozangni dedi tasavvur qil dedi. Tasavvur qiling, siz vafot etdingiz. Shu janozangizda kimlar ishtirok etibdi? Siz o'sha tobutingiz, o'sha turgan holatga, o'sha janozangizni oldiga kiribsiz, siz ko'ryapsiz, ayolingizni ko'ryapsiz, o'g'lingizni ko'ryapsiz, farzandlaringizni, yaqin do'stlaringizni ko'ryapsiz. Ular siz haqingizda qanaqa fikrda? Qanaqa munosabatda ular? Har biriga so'z navbati beriladi, eng yaqin do'stingizga. Qani u nima dedi? Xodimingiz aytishi mumkin, ey dedi, o'lgani rost bo'lsin dedi. Yomon rahbar edi dedi, qaysturmani. Kimdir ko'z yosh to'kishi mumkin. Farzandlar aytadiki, "Eh, ota" dedi, "tog'imizdan ayrildik" dedi. Yana qaysidir farzand xursand bo'lishi mumkin. "Oh, yaxshi bo'ldi, urushadigan, tushunmaydigan odam kamaydi" dedi. Bu insonga juda ko'p narsani beradi. İnsan hayotu o'zgarish uchun qancha vaqt kerak? Kimdir aytadi, "Yillar yetmaydi" dedi. Men aytaman, "Siz haqsiz" dedi. Kimdir aytadi, "Oy kerak" dedi. Men aytaman, "Siz haqsiz" dedi. Kimdir aytadi, "Hafta kerak" dedi. Bunda ham aytaman, "Siz haqsiz" dedi. Kimdir aytadi, "Bir kun kerak" dedi. "Siz haqsiz" dedi. O'zi qancha vaqt kerak? Bir soniya yetadi. Nima uchun? Aynan bizni hayvondan farqli tomonimiz ham shunda. Ya'ni bizni tafakkurimizda. Qachon sizni qarashlaringiz o'zgarsa, qachon bizni qarashlarimiz o'zgarsa, dunyoga nisbatan, o'zimizga nisbatan, shunda bizni hayotimiz o'zgaradi. Qarash bu nima bu? Qarash bu munosabat. Ma'lum bir vaziyatga bo'lgan munosabat. Inson nima uchun hayotida muammo kelib chiqadi? Munosabatlariga bo'lgan, vaziyatlariga bo'lgan munosabati tufayli. Tasavvur qiling. Telefoningiz tushdi, sindi. Bugungina sotib olgandingiz. Buning uchun juda ko'p pul yig'gandingiz. Tushib sindi. Juda qattiq asabiylashasiz. Nima uchun? Chunki bunga bo'lgan munosabatingiz, mana bu buyum, hatto shu farzandingizdan ham azim aziz bo'lishi mumkin. Yoki o'zingiz tushirib sindirgan bo'lishingiz mumkin. Eh, deysiz. O'zingizni yer ko'kka urishingiz mumkin. Afsus, qattiq afsus qilishingiz mumkin. Bizni nima azob beryapti? Vaziyatga bo'lgan munosabatimiz, telefon tushib singaniga bo'lgan munosabatimiz bizni azob beradi. Endi bu vaziyatga nima deysiz? Bitta telefon ekan. Ha, nima qilibdi? Yaratgan shu yerda umr shu yergacha ekan shu telefon. Bo'lgan ish bo'ldi deysiz. Bo'ldi. Vaziyat azob bermaydi. Vaziyatni shunchaki qabul qildingiz.